Qadrdonlar, Instagram va shu Instagramga bitta profil ochib qo'yaman. Faqat variant degan profil ochib qo'yaman. Mana shu mashinani ham birinchi xudo xolisa o'sha kanaldan qo'yishni boshlayman. O'sha kanalga o'tuvchilarning faqat variantligi, banki borki, hali o'zimiz ham misol bankka mashina chiqarib, bank emas, variantga chista o'zimizning nomimizdan variantga mashina chiqarishni boshlayapmiz. Bez bank mashina dokumentlarini kelib tekshirib olasizlar. Buni mashinani banki bor. 2014-yil haqiqiy Gentra, Mers barlari bor. Talak, podpiska, obuna bo'lib kuzatinglar. Eginlar raqami sizlar ko'rinadi obuna bo'lgan bo'lsalaring. Bo'lmasam biz ham maksimal xarid qilamiz, faqat obunachilarimizga shunaqangi mashina topib berishga. 2014-yil haqiqiy Gentra, shunaqangi Lacetti Gentra qilingan, unaqa narsa emas. Mashinani aybi, xo'p, oqdan qoradan oqqa sepilgan ekan, motor ichlari ham o'ziniki turibdi. Orqa oldilari but-butun mashina ekan. Probeglari 3000 probegda. Xudo xolasa, orqa oldilari butun kelib ko'rib tekshirib olasizlar. Yurishlarda nima muammo, nima aybi bor? Gram aybi yo'q-a? Yangi bosqichni beznoma dokumentlar. Buni paketlarining metani bormi? Paketlarining metani bor. 303 ming yurgan deflektor, Mers bar, hamma joy-joy. Endi chista sirazi pulidan, naqd puliga mashina $5500 eng oxirgi narxi. 5500 ga menimcha Gentra ham qo'yilgani yo'q. Buni 5500 ga beriladi. Haqiqiy Gentra mashina. Agar bankni davom ettirib ketaman desangiz, 3 million $1700 pul bo'lsa, bersangiz mashinani bankni darsi davom ettirib ketsa bo'ladi. Oylik to'lovi 2,8 million so'mdan boshlanadi. Oxirgisi 1 million qanchada tugaydi? 1 million 8 ming tugaydi. 4 yilga olingan ekan. Agar yo banki qimmatga tushib ketar ekan degan odamlar bo'lsa, 5,5 ming pul bilan kelsalaring, mashinani xudo xolasa yo nomlanga chiqarib olib ketasizlar yoki bo'lmasa general davernis ham qilib olib ketsalaring bo'lar ekan. Gen davernisda umuman muammo yo'q. Motorda yangi bosishgan ekan, aytishyapti. Motor korobka hadoyi xudo xolasa javob zo'r yuradi. Muammosi yo'q deyshadi. Bitta aylantirib pakruga syomka qilib qo'yaman sizlar uchun. Bekorga like, podpiska bosib demaymiz-da, biz ham maksimal xarid qilamiz, faqat obunachilarimiz olsin deb. Obuna bosmasdan ko'rmaganlar biz ham maksimalni sotmaslikka, to'g'ri bermaslikka xarid qilamiz. Sababi biz ham nima deydi, obunachimizni ko'paytirishimiz kerak. Biz ham harakatimiz, maqsadimiz ham shu. Lekin realli bor narsalarni boricha chiqaramiz. Turgan adresi Qo'qon Buvaydasida turibdi. Egalar raqami har doimgidek opisanida bo'ladi. Boshinglar bo'lmasa.